Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugungi video roligimizni quvonchli xabar bilan boshlaymiz. Aktrisa Sitora Alimjonova o'g'il farzandli bo'ldi. Bu haqida Durdona To'laganova o'z Instagram sahifasida yozib qoldirdi. O'g'il farzand muborak bo'lsin, iloyim qori yigit bo'lsin. Jannatda ota-onasining boshiga toj kiydiradigan iymonli e'tiqodli bola bo'lsin. Zakot beruvchi boylardan bo'lsin. Sitora amin deya post qoldirdi. Biz ham kanalimiz nomidan aktrisa Sitora Alimjonovani o'g'il farzandlik bo'lgan munosabati bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ma'lumot o'rnida Sitora Alimjonova intervyularidan birida ajrashganini ma'lum qilgan edi. Yaqinda muxlislari bilan bo'lgan suhbatida unga oydinlik kiritdi. Albatta, har bir oilada kelishmovchiliklar bo'lib turadi. Bizning oilada ham shunday holat bo'lgan edi. Hozir esa birgamiz, baxtlimiz, deya yozib qoldirdi aktrisa Sitora Alimjonova o'zining Instagram istoriya muloqotida. Aktrisaning ijodiga omad va ulkan parvozlar tilaymiz. Do'stlar, video roligimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta like bosing va kanalimizga ham obuna bo'lishni aslo unutmang.